assalomu alaykum bugungi brifingda davlatimiz rahbari tomonidan korrupsiyaga qarshi kurashish sohasida ilgari surilgan muhim tashabbuslar asosida xalqaro hamkorlik doirasida amalga oshirilayotgan ishlar to'g'risida axborot ah berib o'taman o'tgan yili o'zbekiston va qatar davlatlari yetakchilari tomonidan amalga oshirilgan davlat tashriflari va uning doirasida erishilgan kelishuvlar xususan korrupsiyaga qarshi kurash sohasida qator qo'shma loyihalarning amalga oshirilishi ikki davlat o'rtasidagi hamkorlikni yangi darajaga olib chiqdi jumladan joriy yilning yanvar oyida o'zbekiston delegatsiyasining qatar davlatiga amalga oshirgan tashrifi tashrifida qonunchilik sud huquq va korrupsiyaga qarshi kurash yo'nalishlarida amaliy hamkorlikni yanada kengaytirish va mustahkamlash uchun xizmat qildi tashrif doirasida qatar ma'muriy nazorat va shaffoflik idorasi hamda o'zbekiston respublikasi korrupsiyaga qarshi kurash agentligi o'rtasida ikki ming yigirma to'rt ikki ming yigirma oltinchi yillarga mo'ljallangan qo'shma harakatlar rejasi imzolandi tashrif doirasida parlamentimizning besh nafar vakili parlament a'zolarining korrupsiyaga qarh qarshi global tashkilot tashkiloti gopaq a'zoligiga qabul qilindi mazkur tashkilot korrupsiyaga qarshi kurashish va samarali boshqaruvni rag'batlantirishga qaratilgan xalqaro parlamentaro tarmoq hisoblanadi va ellikta davlatdan bir ming to'rt yuz nafar a'zoga ega tashkilotning asosiy maqsadi davlat boshqaruvida halollikning yuqori standartlarini joriy etishda korrupsiyaga qarshi kurashish shaffoflik va hisobdorlikni ta'minlash borasida amaldagi va sobiq parlament a'zolari hukumat izbor, Tomondan, oydu, buçu, alış, va fuqarolik jamiyat institutlari say haratlarini birlashtirish ular o'rtasida hamkorlikni kuchaytirishdan iborat ikkinchidan xabaringiz bor davlatimiz rahbari tomonidan o'tgan yilning dekabr oyida o'zbekistonda o'tkazilgan korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha yuksak xalqaro mukofot bilan taqdirlash marosimida korrupsiyaning oldini olish va unga qarshi kurash sohasidagi ustuvor vazifalar belgilab berilgan edi jumladan bolalikdan halollik vaksinasi bilan emlanayotgan yosh avlodni tarbiyalash va bu borada birlashgan millatlar tashkilotining korrupsiyaga qarshi ta'lim va yoshlarning imkoniyatlarini kengaytirish global resursi gres dasturini o'zbekistonda keng joriy etish bo'yicha topshiriqlar berildi greys dasturi asosiy maqsadi ta'lim va o'zaro hamkorlikdagi loyihalar orqali dunyo yoshlari orasida korrupsiyaga qarshi murosasiz munosabatni shakllantirish hisoblanadi korrupsiyaga qarshi kurash agentligi tomonidan bu borada bir qator ishlar amalga oshirildi jumladan greys dasturini o'zbekistonda joriy etish bo'yicha ikki ming yigirma to'rt ikki ming yigirma yettinchi yillarga mo'ljallangan yo'l xaritasi tasdiqlandi va ijroga qaratildi yo'l xaritasi doirasida korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi hamda manfaatdor vazirlik idoralar hamkorligida korrupsiyaga qarshi murosas munosabatni shakllantirish bo'yicha quyidagi chora tadbirlar amalga oshiriladi maktabgacha va maktab ta'limi muassasalarida o'quvchi yoshlar halollik tarafdorligi tarafdori o'n kunligi va halollik to'garaklari tizimli ravishda yo'lga qo'yiladi profilaktika kunlari va sinf soatlari doirasida halollik qadriyatlari to'g'rilik mehnatsevarlik xotirjam hayot asosi mavzularida targ'ibot tashviqot tadbirlari tashkil etiladi kasb hunar ta'limi va oliy ta'lim muassasalarida oliy ta'lim muassasalari viloyat respublika tizimi asosida bilimlar bellashuvi tashkil etiladi aksil korrupsiya koorking markazlari faoliyati yo'lga qo'yiladi to'qqizinchi dekabr xalqaro korrupsiyaga qarshi kurash kuni munosabati bilan barcha oliy ta'lim muassasalarida yoshlar korrupsiyaga yo'q deydi mavzusida eng yaxshi rasmlar tanlovi oliy ta'lim muassasalarining ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarida stop korrupsiya hashtegi asosida chellenj ota onalar o'rtasida iste'molchilarning ta'lim xizmatlari sifatidan qanoatlanganligi kanat, yani mavzusida sotsiologik so'rovnoma o'tkaziladi shuningdek ixtisoslashgan ta'lim muassasalarida korrupsiya qarshi ta'lim va tadqiqot yoshlarda korrupsiya qarshi murossi munosabatini shakllantirish va ularning faolligini oshirish yo'nalishlarida ham bir qator chora tadbirlar amalga oshiriladi mazkur yo'l xaritasining ijrosi doirasida 18-22 mart kunlari o'tkaziladigan xalqaro aksil korrupsiya maktabi treningida o'zbekiston yoshlarining ishtirok etishi rejalashtirilmoqda uchinchidan birlashgan millatlar tashkilotining korrupsiya qarshi konvensiyasini jadal amalga oshirish uchun markaziy osiyo mintaqaviy platformasi doirasida ham bir qator ishlar amalga oshirildi ta'kidlash lozimki mazkur platforma 2023 yil noyabr oyida toshkent shahrida 3-aksil korrupsiya forum doirasida ishga işte, tushirilgan edi platforma faoliyati 5 ta davlat o'zbekiston qozog'iston turkmaniston qirg'iziston va tojikiston ishtirokida amalga oshiriladi yanvar oyida platforma faoliyatini samarali amalga oshirish yuzasidan yo'l xarita tasdiqlanib amalga oshish uchun a'zo davlatlar tomonidan qabul qilindi yo'l xaritada markaziy osiyo davlatlarining korrupsiyaga qarshi kurashuvchi organlari o'rtasida muntazam hamkorlik aloqalari yo'lga qo'yish korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha ilg'or tajribalarni amaliyotga tadbiq etish yuzasidan chora tadbirlar nazarda tutilgan shuningdek ilk tadbir joriy yilning 15 fevral kuni toshkentda biznesda korrupsiya qarshi qonunchilik hujjatlariga rioya qilishni rag'batlantirish mavzusida ilk seminar shaklida bo'lib o'tdi navbatdagi tadbir mart oyida tojikistonda tashkil etilishi rejalashtirilgan bo'lib unda o'zbekistonning korrupsiya qarshi ichki nazorat tizimalarining joriy etish tajribasi taqdimoti bo'lishi kutilmoqda korrupsiyaga qarshi kurashish sohasida xalqaro hamkorlikni yanada kengaytirish maqsadida ayni paytda korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi direktori akmal burxonov boshchiligidagi o'zbekiston delegatsiyasi amerika qo'shma shtatlarida bo'lib turibdi tashrif doirasida delegatsiyamiz vakillari birlashgan millatlar tashkilotining bosh kotibi yordamchisi birlashgan millatlar tashkilotining qonun ustuvorligi va xavfsizlik institutlari boshqarmasi nyu york politsiya departamenti birlashgan millatlar tashkilotining taraqqiyot dasturi jahon banki halollik boshqarmasi aqsh oliy sudi davlat departamenti davlat odob axloq idorasi vakillari bilan uchrashuvlar o'tkaziladi xususan birlashgan millatlar tashkilotining qonun ustuvorligi va xavfsizlik institutlari boshqarmasi bilan agentlik o'rtasida strategik hamkorlik doirasini imzolash ko'zda tutilgan tashrif tafsilotlari agentlikning rasmiy sahifalari orqali batafsil yoritib beriladi e'tiboringiz uchun rahmat